Nurik Studio, yaxshi kunlaringizda, baxtli onlaringizda siz bilan birga. Assalomu alaykum Nurik Studio obunachilari. Sizlarga yangi ayiqlarni olib keldik. Agarda sizlarga beshik to'y, sunnat to'y va tug'ilgan kunlar ayiqlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerga telefon qilsinlar, chiroyli qilib animatorlar bilan tug'ilgan kunimizni chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Tayyorlab hech qachon adashmanglar. Nurik Studio bilan birga bo'ling. Orzu to'yxonasida xizmatdamiz. Bizlarni kuzatishda davom eting. Nurik Studio bilan birga bo'ling. Assalomu alaykum Nurik Studio bilan tabrik loyihamiz bir uyda o'tadi. Xamir akamizni 63 yoshi bilan tabriklaymiz. Umr yoshlar uzoq bo'lsin, yuzga kirsin, sog' bo'lsin Xamir akamizni Xudo qalasa tug'ilgan kuni chiroyli qilib Nurik Studio o'tkazib beradi. Agarda sizlarga tabriklar qilar kerak bo'lsa, pastdagi nomerga telefon qiling, sizlarga tug'ilgan kunlaringizni chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Xudo qalasa Xamir akamizning oilasi nomidan, farzandlar, qizlari nomidan chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Kanalga obuna bo'lishni unutmanglar, yangi videolarimizda kuzatib qolasizlar. Hamma katta rahmat. Akam, tug'ilgan Әмірі тұлған күнің құтлы болсын, өмірің ұзақ болсын. Қосылғаным менің қоса қарып, Ахметті үйлендірген тойларда да сөйтіп отырғаймыз. Өмірің ұзақ болсын.
qurbon bo'lar ekan. Dadalar o'z bolasiga yo'l ko'rsatib turar ekan. Duolarim olib qoling. Bir kun armon bo'lar ekan. Kim made this thing?
табалмадым неге сені шойтаман енді саған қандай қосып айтаман айтаман Can you see your heart?
гүлі. Thank you.
Ah,